Chevrolet Gentor avtomobilini haydovchisi juda ham yaxshi ish tutganlar. Ya'ni avtomobilga ortiqcha deyarli hech narsa o'rnatmaganlar. Radnoy rul turibdi, radnoy magnitofon. Nakitga qo'yganlar, chexol o'rnattirganlar, chexol qo'yganlar. Va bugun mana hozir yaqinda pedal, xrom pedal o'rnatib berdik. Signalizatsiya Starline A93 modelini o'rnattirganlar. Boshqa o'zimizning tilda aytganda marafet qilinmagan mashina. Lekin polni salon, polni kuzov desa ham bo'ladi. Kapot, oldi krilo, to'rtta eshik, patolog, pol, tarpetka va bagaj qismlari, krilolari bagaji hamma yog'i polni shuma izolyatsiya bo'lgan. Menimcha deyarli barcha avtomobil haydovchilariga birinchi bo'lib avtomobilingizni yaxshi ustalarga shuma izolyatsiya qilishingizni tavsiya qilamiz. O'zbekistondagi endi men bilganim ikkita antishum degan ustaxona bor va shumkuz degan ustaxona bor. O'zimizni reklama qilish niyatimiz yo'q, faqat O'zbekistondagi menimcha eng yaxshi shuma izolyatsiya qiladigan ustakalarimiz o'shalar bo'lsa kerak. Alloh ishligiga baraka bersin. Biz ularning ishini ko'rib yoki ulardan tushunmagan narsamizni so'rab turamiz. O'zimizga kelsanglar, o'zimizni ham garantiyasi bilan shuma izolyatsiya qilib beramiz. Xo'p, bu mashinani polni shuma izolyatsiya orqala bo'yini tonirovka qilganmiz. Shuma izolyatsiya 4 million so'mlik shuma izolyatsiya bo'lgan. Har xili bor, uni 3 milliondan boshlanadi, tepaga qarab ketaveradi. 8 millionligi ham bor. Endi insonlar o'zini sharoitidan kelib chiqib turib qildirsa bo'ladi. 3 million so'mga ham avtomobil deyarli 100% o'zgaradi. O'zini eski holatidan taqir-tuqur shaqir-shuqurlardan ancha yaxshi bo'ladi. Keyin bu avtomobilni krilosiga va kapot qismiga zaštitni plyonka qilganmiz, ya'ni tosh bosh deganda tochka-tochka bo'lib kraskalari ko'chib ketmasligi uchun qora rangli avtomobilni bilasizlar, kraskasi juda ham sezilarli darajada tez o'zgaradi. Ya'ni bitta narsa deysa ham sraz o'zgaradi. Boshqa rangli avtomobillarda ham xuddi shunaqa. Katta uzoq yo'l yurganda o'zi akamiz asli Samarqandlik, Samarqandga ko'p borib keladilar, qadrdonlarni ko'rishga, qavm qarindoshlarni ziyorat qilishga. O'shaning uchun uka kapotim chaqqa chiqib o'lib ketdi, dudili polirovka qilib, uchta slovli polirovka qilib, keyin kapot bilan kriloga zaštitni plyonka qilib berganmiz. Zaštitni plyonka turibdi. Hozir zaštitni plyonkaning yaxshi tarafi yomg'irda yoki suvda o'rtasidan qo'yib bersang, o'rta. Suvda mana suvni oqib tushib ketishiga ahamiyat qilinglar. Suv prosta tak o'zi shunda oqib tushib ketaveradi. Suv qolib ketmaydi demoqchiman plyonkada. Avtomobilingizni iloji bo'lsa boshqa kuzovini ham любой avtomobilda vos bilan yusanglar, usti silliq bo'ladi. Bir kunda chang bo'ladigan avtomobilda chang bo'lishi 3-4 kunga cho'ziladi. Ya'ni silliq usti qancha silliq bo'lsa, tez yurganda o'zi changla ham uchib tushib ketadi. Kesinglar xudo xolisi vos bilan mo'kam qilib beramiz. Barcha avtomobillarni yaxshilab yuvib, cho'tka qilib, shuma izolyatsiya qilib, antiudarni, ya'ni antisarapini plyonkalarni yopishtirib beramiz. Plyonkani narxini aytib o'tmadik, yopishtirishi bilan birga har xil plyonkalar bor. Bu plyonkani biz $220ga krilosi bilan kapotiga yopishtirib beramiz. Sifati juda ham yaxshi plyonka hisoblanadi. 3 yil kafolat beriladi. Ya'ni 3 yil nimaga kafolat beriladi deilsa, 3 yildan keyin ham silsanglar, xudo xolisi kuzovda hech qanaqa klemli yo'q qolib ketmaydi. Chiroyli bo'lib shilinadi. Xizmatimizga bo'lsa 1 yil garantiya beramiz, 1 yillik ichida kafolat, 1 yil kafolat beramiz, 1 yillik ichida o't-bo'tni shilinib yoki boshqa narsa bo'lsa bepul qilib beramiz o'sha joyni. Faqatgina salomat bo'lsak, 1 yillik ichida bu narsa bo'lib qolmasa bo'ldi. Endi bir kundan keyin yoki bir minutdan keyin nima bo'lishini hech kim bilmasa kerak. Bilmaydi ham aniqrog'i. E'tibor uchun rahmat. Boshqa xizmatlari bo'lsa ham bexijolat kelaveringlar.